Xo'p, baraka. Boya aytganimni eshitib turganingizdan baraka haqida gapirdim. Ya'ni har bir biznesdan nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsangiz, biznesingizda baraka qachon kelar ekan? Qachonki siz xodimingizni qo'liga tegayotgan rizqni halol yoki haromligi haqida o'ylashni boshlasangiz. Siz bir yerdan pulni topyapsiz, o'zingiz uchun halol harom o'ylaysiz. Lekin siz shunday o'ylang, topayotgan pulni, o'sha puldan siz boshqa insonlarga ham oylik beryapsiz. O'sha pul halol haromligi haqida o'ylashni boshlang, sizga barakat boshlanadi. Ya'ni halollikka intiling. Boshqa inson siz sababchi u insonga rizq berilyaptimi? Siz halol sababchiga aylaning. Mana birinchi baraka. Ikkinchi barakamiz o'zi asli joyi almashib qoldi. Birinchisi uchun beruvchi qo'l bo'lishingiz kerak edi. Tekin berishingiz kerak, ihson qilishingiz kerak. Mana shunda siz barakani ko'rishni boshlaysiz. Uchim sentrmi tekin o'qitishni o'rganing. Albatta tekin o'qitishni o'rganing. Bitta guruhingizda bitta odam yoki ikkita odam tekin o'qisa, xonangizga ikkita stul, bitta parta qo'shib qo'ysangiz, umuman ziyoni yo'qda. Qadriyatga biz qo'shib qo'yganmiz. O'qituvchilar shunga rozi bo'lib qo'l qo'yishadi. Ishga olayotganda qo'y. Tekin o'qitasan, rozimisan deyman. Birta chiqqan, nimaga tekin o'qitishim kerak? Men tushunmayapman deydi. Tushuntiramiz. Demak, ikkita narsani men tushunaman baraka sifatida. Birinchisi ihson qila olishingiz kerak. Ihson qilish qo'lingizdan kelmayaptimi birovga bepul xizmat ko'rsating. Bepul yordam bering, bepul nimanidir o'rgating. Bu ham beruvchi bo'ldingiz. Ikkinchisi o'zingizni emas, siz sababchi kimgadir rizq berilyaptimi, uni halolligi haqida o'ylang. Mana bu sizga baraka kelishni boshlaydi. Siz olayotgan pulingizni halol qilishingiz uchun u insonni rozi qilishingiz kerak. Sizga pul berayotgan insonni rozi qila olsangizgina qo'lingizga tushgan pul halol bo'ladi. Yana bitta islom moliyasida bitta narsa bor. Ikkita inson kelishuv asosida pul oldi. Nima deb o'ylaysiz? Bu halolmi yo'qmi? Mana savol. Ikkita inson rozi bo'ldi. U ham rozi, bu ham rozi. Ikkalasi bitta kelishuvga kelishdi-da. Bittasi pul berdi, bittasi pulni oldi. Ikkalasi ham rozi. Nima deb o'ylaysiz, bu halolmi? Vaziyatga bog'liq, bunda halol deya olmaysiz. Demak, halol bo'lishi uchun kelishuvni farzi bor azizlar. Namoz o'qiysiz, farzi bormi? Roza tutasiz, farzi bormi? Nima amallar qilsangizgina roza amal bo'ladi. Nima amallar qilsangizgina namozingiz to'g'ri bo'ladi. Savdoda ham, kelishuvda ham farzi bor ekanda. Ana shu farzni qilsangizgina halol bo'ladi. Ikkita inson kelishib, bittasi pora berdi, bittasi pora oldi va ishini bitkazib berdi. Bu qilgan ishing harom desam bekorda aytibsan dedi. Ana rozi bo'lib berdi-ku dedi. Lekin kelishuvni farziga xiyonat qilding. Berdi, sen nima maqsadda olding u pulni? Nima maqsad, qanaqa ish qilib beryapsan? O'zingni vazifangga kiradigan ishni oyligini olib turgan joyida birovdan pulni olib, farz buzding va harom qilding pulingni. Mana ko'rdingizmi? Mana baraka qayerda? Demak, ikkita inson o'rtasida kelishuvda u rozi bo'ladimi, bo'lmaydimi? Farzni bajarishingiz kerak ekan. Ko'ryapsizmi? Mana shu farz amallarga ham to'g'ri keladigan nima deydi kelishuvlar bo'lsa, shundagina baraka bo'ladi, xudo xohlasa.